Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun Farg'ona viloyatiga keldik. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani. Xudo xohlasa, mana 1.5 N 50. Xudo xohlasa, nimada o'tdi sinovda. Bir ko'rib qo'yasizlar. Tortish kodlar zo'r. Bitta zigzag qildik. Pastga nomer qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Pastga nomer qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. Keyin pechkalar bo'lsa, pechka bo'lib turib usta topa olmasanglar ham aloqaga chiqaveringlar. Orqa tomondan ko'rsatib beramiz. Mana shu orqa tomoni. Keyin akalar, hali sizda pechka qimmat deb qo'yapsizlar, mana shu 5lik bo'ladi, lis. И birinchi o't tegadigani 5lik bo'ladi. Ana figuralari apparatda bukiladi, ichidan.